O'quv yili boshlanishiga ham juda ham oz vaqtlar qoldi. Dutida o'qituvchilarimiz uchun ajoyib yechimlarimiz bor. Birinchi variantimiz Crisbelladan mana shunaqa sumkamiz. Ichida komplektida shunaqa chiroyli кошелёк i chiqadi. И ichida yana ремешок i bor. Dutti magazinimizda aynan mana shu sumkamizni to'rt xil расцветка si bor. Bemalol o'zingizga yoqqanini tanlab olishingiz mumkin. Keyingi variantimiz esa Fendi brendiga tegishli. Buni ham ichidan chiroyli mana shunaqa ajoyib ремешок i chiqar ekan. Bu sumkalarimizni ham uch xil varianti bor. O'zingizga yoqqanini tanlab olishingiz mumkin. Crisbelladan yana ajoyib bir variant. Mana shunaqa uch xil xonasi bor. Bemalol bunday ochib, kitob, daftarlaringizni bemalol solib yurishingiz mumkin. Buni ham ichidan mana shunaqa ajoyib кошелёк i va ремешок i chiqadi. Ayni shu sumkamizni ham to'rt xil расцветка si bor. Bemalol Duty do'konlariga kelib xarid qilishingiz mumkin. Sizga qaysi sumkamiz yoqqanini izohlarda yozib qoldiring.